Akalar, 100 mingta layk yig'ilib, kontent bombasi. Pahlavon Nima edi? Abduqodir, Abduqodir. Abduqodir futbol jinni fakalishlerini keldi. Ey, buldozer keldi. Tak Toshkentga yetib keldi. Mana akalar, Abduqodir aka, mana futbollar legenda. I bosh sharmanda qilma. Mana Abduqodir. Прикол Bu qildim. debdi nima? Kamal 100 mingta, 100 mingta. Birinchi bor biz ishlaymiz. Husanov kelyapti, do'stlar. Voh! Aka, ukajonim, birga ketamiz. Ibo, tuz suril. Jinni gaplarni gapirib qo'yasiz. Okey. Va ishxonang mana shu yerda, tusha qol. Abdurahmon aka bobnilida, lekin borku. Ukajonim, birga ketamiz. Эксклюзивный jigar ajiotaj yomon bo'lyapti. Hozir jinni narsa bo'ladi. Abduqodir Husanov o'zi ham koma ketib qolsa kerak. Okey, 100 mingta layk qilaylik, давай. Bo, sharmanda qilma, o'tir. Voy, voy, Ibo, bu yelikki qanaqasi? Bu aka, bu jinnisi aka bu. Abduqodir ukam, tabriklayman. 20 yoshli bola. Ukajonim, bizadan от души sanga keramika, бронеплёнка, тонировка, полик, чехол, освежитель, влажный salfetkalar o'zimdan, ukajonim. Eng yaxshi tomoni aytaymi? Mana shu enok moylari ham от души sanga, ukam. Arab amirligini moyi. Klimat tanlamaydigan moy. Mana shu mashinangga gelik vaganga qo'yamiz, xo'pmi? Aka, men ham reklamamni aytavering. Gapir, gapir, Ibo bo'la qol. Mana bu Silverstone Doppler Pro, именно radar detektori bor-u, mandan sizga sovg'a. Ko'rsatib, ko'rsatib, Ibo. Mana, jigar, mana ko'rib olinglar. Bucha umuman помех bermaydi. Buni hozir konkurenti yo'q. Aka, jinnisi pakini. Mana shu sizga, aka. Uka, olgan gapirib beradi. Ukajonim, mana shuni qo'yib beramiz. Gelivageniga установка qilib beramiz, bo'ptimi? Nima deysan, Ibo? Azizlar, juda ham эксклюзивный videolar faqat bizda. Kuzatishda davom etinglar. Abduqodir Husanov ovqatlanyapti. Jinnisi. Ukajonim, mana shu hasblarni o'zi bilan okala qilishadi. Tashqariga chiqib bitta video olamiz. Ibo, gapir, gapir. Aka, gol urganingizdan keyin bitta Ibrohim Abduzining deb bering. Bo'ldi, qilinglar, aka. Sartaroshga video qo'yib yubordingiz. Nima aloqasi bor uni? Uka, jag'ing chiqarib qo'yma, hozir aralashma. Ovqat yesin. Men o'zim ukam bo'ladi. Ol, ukajonim, va qo'chqorim o'zim. Bu eksklyuziv. Mandarin yeyapti. Давай, давай. Akalar, layk bosamiz. Azizlar, dunyo yulduzlariga reklama berish xohlasanglar, Abdurahmon Fazilov profiliga bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Reklamani enasini Uchqo'rg'ondan birgalikda ko'rsatamiz. Pakini aka. Voy. Abduqodir ukajonim, san yaxshi ko'radigan American Surprise shirinliklari. Abdurahmon aka, bo'ldi-da, тренировка qilsangizgina. Tushunmadim. Bir boshingni yorib qo'yaymi kecha yo'lim, nima do'stlar? Bu mani ukam bo'ladi, yoshligidan taniyman. Qatligiding? Toshkentlik. Ana, jahonlar bilan birga o'ynagansan futbol. Ukam, san yaxshi ko'rgan shirinlik mana. Bu yangi chiqqan biskviti. Man gapiriy, okey, Abduqodir aka, mana bu originali bo'ladi. Mana bu yerda pechati bor, ko'ryapsizmi? Faqat mana shunisidan olsangiz pul chiqadi. Hozir dollarlar ham chiqyapti, jigar. Hali oxirgi videoni 100 ga qilib yuboraylik, jigar. Ey, boshqa turmagin, qoch yoqqa. Okeylar, ishonmayotganlar bo'lsa, mana ochib ko'rsatamiz. Ukajonim, mana qara, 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 buni yegan, buni oh, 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 dirkillab turishini qara. Ol, ol. 50 ming. Ol, ukajonim, ol. Bo'ldi-da, bo'ldi-da. Kim ekan? Keling, aka. Voy, halatda jinnisi yo'q. Abdurahmon akani chaqirib yuboring. Mani uyimda Abdurahmon aka nima qiladi? Voy, u ana yotibdilar-yu. Endi oshirib yubordinglar lekin. Javi darajada bezmasmanmi? Bahodir Jalol.